Assalomu alaykum do'stlar. 88 kvadratdan iborat bo'lgan 3 ta xonali ushbu kvartiramiz bugun sotuvda. Assalomu alaykum do'stlar, hammalar omonmisizlar? Bu safargi sotilayotgan kvartiramiz Qirg'iziston O'sh shahri, ya'ni vokzal deylik, Do'stlik Kurgovoyga oldiga tushgan ushbu chiroyli go'zal domimizni 7-qavati bugun sotuvda. Shu yerda akalar, bu joyimiz A blok bo'ladi. Aka olib berasiz sanamizni. Juda ham chiroyli bo'lib mana mashinalar qo'yilgan stenkalarimiz yopiq holatda. O'zining yarasha chiroyli agrodlari bor. Mana shunday A blokdan kirdik. Ushbu patis 7-qavatga chiqamiz. Qani do'stlar, yuring. Liftlarimiz bor, birinasi ikkita liftimiz bor. Liftdan tushdik, chap qo'lga keldik. Ya'ni 110-kvartiramiz. 110-kvartiraga kelib oldik. 7-qavat. Bu yerimiz kirolashimiz. Qo'l desak ham bo'laveradi, lekin uyimizni egalarini aytishiga qaraganda, planiga qaraganda, mana bu yerimizni kuxnya qilmoqchi ekan. Mana shu yerlarimizga kuxnylarni qo'yib, kuxnya qilmoqchi ekan. Mana bu yerga esa do'stlar, nima deb qo'yadi? Mana divan kreslo qo'yib, kreslo deb o'tiradi. Bu yerda televizor, mana bu yerga televizorni qo'yib, ikkita eshik o'rtasiga bu yerda o'tiradigan choy ichadigan stollar qo'yib, bu yerimiz esa mana kuxnyamiz do'stlar. Endi o'zingizlar o'zgartirib olsanglar ham bo'laveradi, xohlasanglar. Endi kelinglar, kirganda mana bu xonani ko'rib chiqamiz birinchi bo'lib. Bu ya'ni birinchi xonamiz. Remontlari ideal, samimiy, последний remont bo'lgan ekanda, chunki lyustralarimiz o'zgacha. Bu aboyalarimiz qaylar? Zavodskiy tog'dan turadi. Mana bu tilla svetdagi ugovlarimiz, bunga mos mana bu rezetkalarimiz. Har bitta narsaga e'tibor berishgan ekan. Qaranglar, mashalloh. Mana bu chiroyli bo'lib CTga qarab bir romimiz tushgan. Endi mana bu eshiklarimizga e'tibor beringlar. Juda ham go'zal. So'z bo'lishi mumkin emas do'stlar. Mana bu ikkinchi xonamiz. Hozir buni bir zal xonasini yoki spalni xonasini akab keldik. Bu yerdan bitta berasiz. Ya'ni Qurbonjon Datqa ko'chasi, ro'paramizda esa yaqinda chiroyli bo'lib domlar tushib qoladi, ya'ni O'sh City. Bu yog'imiz Sulaymon tog' ko'rinib turadi, Shayteva tomon va shunday o'ng qo'lga qarasanglar, Do'stlik Kurgovoy vokzal. Hattoki O'zbekiston mana granitsasi ko'rinib turadi. Juda ham go'zal joyda joylashgan, 7-qavatdagi 88 kvadratdan iborat bo'lgan ushbu kvartiramiz. Keling. Mana bu salonimiz. Keling, mana bu yerimiz. Vanna, xullas, dush, unitaz, rakvina hammasi qo'yilgan. Salonimiz ham tayyor. Va bu esa 3-xonamiz. Bu xonamiz ham qaranglar, lyustralar o'zigacha. Umuman remontlari har bitta xonasi juda ham chiroyli qilingan ekan. City ko'rinib turadi. Ya'ni 3 ta romimiz City tomonga qarab tushgan do'stlar. Qarang, yoqdimi do'stlar? Juda ham go'zal holatda. Endi bu kvartiramizning puli. Puli kvadrat metri 850 dollardan. Kvadrati 850 dan. 88 kvadrat, 7-qavat. Teva ham emas, past ham emas. Juda ham zo'r joyda joylashgan do'stlar. Ham remontlari ham tayyor ekan do'stlar. Shoshilib qolinglar zudlik bilan do'stlar. Nomerlarimizni yozinglar. 0559 bilan 006405. Qaytaraman, 0559 bilan 006405. Do'stlarim, operator beka doim sizlar bilan. Doim salomat bo'linglar. Hech qachon g'am ko'rmanglar.